Dolqun Efendi, ahırda sizin özünüz yaxşı görген bir parça şiirinizni okup berishni taklif qilsam qabul qilamsiz? Bo'ladi, men o'qib beray. 10 necha yil burun men Uyg'urman degan she'rni yozgan edim. Shuni o'qib beray. Men Uyg'urman, baxtim butun tug'ilgan, tarixda bir yulduz bo'lib tonilgan, vadiylarda to'lib oqqan daryodim, jillar eshib cho'llar ara so'g'ilgan, davr surgan shu baxtiyor chog'larda g'ururlig'im ko'chgan balki tog'larga, sefiylig'im, saxovatim chechilib qolg'ini rost etizlog'i bog'larga. Men Uyg'urman, qimmat kulkam yeshimdin, o'tgan uchun talay qismat beshimdin. Ranjimayman talayliklar ko'rsimu, ko'rmaskisib o'tib ketsa qishimdin. Yo'llar uzoq, mushkul ekan safirim, yot qo'llarga tutqun bo'ldi zafirim. O'zgalardan iltifot qilib sunilgan erkinligim asli oltin qapizim. Men Uyg'urman, o'zligim bor, o'zim bor. Dar oldida aytquchilik so'zim bor. Tarixlarga to'pi chashmoq na kerak, kimligimni ko'rguchilik ko'zim bor. Tangri tegi misli oltin qalqinim, ölmügünüm unda ölüp yatqınim, ecdatlarının cesaretin kucaqlab, vatanning bir teşi bolup qatqınim. Men Uyg'urman, uçuq qolumu alqınim, berginimden azdır haman algınim. Güdeklerdek işengek, şu tüfeyli levim çişlep hem aldınıp qalgınim. Bu alemde amet nisper kimge, qo'yilganken mening baxtim göröge, öz öyümning, xanlığımning aşk üçün men tutquzib qo'ygan üçün biröge. Men Uyg'urman, iman bilan gezekmen, tarix qasri içi bir tal tirekmen. Ana vatan quchug'ida kuchlanib, ayrılganda ziydi bo'lgan yurakman. Men ming o'lsammi tirik, o'ldim demeymen. Do'stga mangu ömür omad tilayman. Düşmanimga atab qo'ygan xanjarni intiqomning biligi bilayman. Men Uyg'urman, ömlük bilan ko'kargan, chechilganda qudratimni jutargan. Bir qo'limda umidvorlik mashili, jasoratni bayroq qilib ko'targan. Bir qo'limda qarg'u toqat jomi bor, u papilab g'ururimni uxlatar. O'zga qarsiz o'zgalarga sehiylik, meni g'aflat vodisida yo'qtar. Men Uyg'urman, bir nonni tang bo'lishgan, do'stona deb maydonlarda o'lishgan. Qarindoshlar yig'lisi tang yig'lishib, kulkusini o'zanning deb kulishgan. Men Uyg'urman, ajdodlarim xaqoni, biri o'lsa arash qo'ymas qatoni. Ming afsuski, o'tmish bilan maqtinib, o'tkazginim rostqu talay xatoni. Medhiyani yazmaz şuna kollarım, ming tarafga uçup ketdi yollarım. Qilimining ming tarafdan bir yoqqa daryo bo'lib oqqan jasur hunlarım. Men Uyg'urman, so'zni birlik so'zlagan, inoqlikning ulgusi biz degan. Aslidichu yolg'iz qolgan turnidak, cheksiz osmon o'zra to'pini izdigan. Tasallaga to'lgan uchun vujudim, ko'zlarni ko'rmas qildi to'lib qum. Atay desam g'aflat, ofat qasriga farosatdan yasalgan yo'q bir o'qim. Men Uyg'urman, naqshi sazg'i mahliyo, jo'r bo'p naqshi etar hatto avliyo. Zulmatni yo'ritgandek tuyular, naqshi go'yo chashqan kabi nurziyo. Naqshi o'xshash o'tmas hayot biroqda, ko'ngillarni to'ldirg'achqa piroqqa. Şuna cevap vermek qiyin, nimishke naqshangdin sen aciz degan so'roqqa. Men Uyg'urman, tülürüm köp, günüm yok, jutum cheksiz, tinch yatar go'rim yo'q. Xushtar bo'lgan kuylimakka azaldin, bir ajoyib vatanim bor, mo'rim yo'q. Men Uyg'urman, kulkam qimmat yeshimdin, talay qismat o'tgan uchun beshimdin. Xayr xo'sh Dolqun Efendi, radyo anlayışlarımızla vakaleten size teşekkür bildirimen.